Obunachilar, sizlar uchun ajoyib shedevr ikki qavatli hovlijani sotib chiqdi. Jihozlari bilan ko'rishlar mumkin. Dum go'zal. Xullas, mashalloh desak ham bo'ladi. Juma yomda duolar ijobat bo'ladigan kunda bo'lsa, kim nasib qilsa, vaziyat yaxshi bo'ladi. Joyimiz dum go'zal, ikki qavatli, dum yashash uchun chiroyli etib remont qilingan ekan. Endi ayrim sabablarga sotsak joyimiz. Katta hajmli girishim dibini навес ayamasdan materiallar ishlatilgan. Bu yerimiz ajoyib огород o'zini. Mana shu uchun alohida darvoza, bu yerda girish uchun alohida ход imiz bor ekan, obunachilar. Xullas, shaharni chiroyli yerda joylashgan ekan. Birinchi navbatda berimizda mana bizning tortadim ikkita навес ekan bu yerda. Topchanimiz bor, 3 4lik, освещение qo'yilib ekan, ko'chatlarimiz, xullas, joyimiz go'zal. Bu tomonimizdan bog'inaga ikki qavat ham hamma yeri решётка bor, fasadlari ishlab berilgan ekan. Yine yo'l tizim ko'rishlar mumkin. Joyimizni kvadrat metri 360 kvadrat dedi. Xullas, narxini ham aytib o'taman, 165 ming dollar. Lokatsiya Navro'z shaharchasi, Sputnik. Xullas, xalq tilida aytsak, bu yerda yana konditsionerlar, yana прихожка zonamizdan boshlaymiz yana. Hammamiz nasib etsa, bundan ham yaxshi joyni olish. 60dan 120lik kafellar, kerakli yerlar topli polaga ko'rishlar mumkin, obunachilarimiz. Xullas, o'zingiz kommentariyada belgilab berasizlar. Birdan tag'in o'rnadim. Раковина miz, ikkinchi qavatga chiqadigan лестница miz. Qo'l mehnat chizilgan devorlar, свет lar ham yonib turibdi ekan. Bu yerda konditsioner, уголок, журнальный stolimiz, bu yerda rombikli oynalar, xullas, katta hajmli derazalarimiz, yana Shivaki brendini. Pardalarimiz ham chiroyli, yaxshisidan tikilgan ekan, oynalarimiz o'xshatib, guli guldan mos etib bino bo'ladi. Ota cho'nto kombinatsiyasi tutilgan ekan, потолок larimiz bilan. Gilamlar sifatlisidan qo'yilgan. Eshiklarimiz katta итальянский etib eshiklar qo'yilgan. Bu 120lik eshiklar endi. Xullas, yaxshi, chiroyli etib tutilgan. Xiyol ustalar o'tib ekan. Ba'zi bir xiyol ustalar trend o'xshaydi menimcha. Xullas, berimizini chap tomonimizda girishimda televizor zonamiz. Свет hozirgi kunda nodimiz salgina включатель usta ketgan, o'tmagan, endi hozir yonmay turibdi yana. Chiroyli pardalarimiz, xullas, oyoq telamizga kelsak, obunachilar, sifatli laminatlar qo'yilgan, sakkizlik laminatlar yana. Bu yerda ham divan, xontaxta, televizori bor, bu yerdagi bir emas, ikkita bonus sifatida televizorlar qo'shib beriladi ekan. Турецкий divanlarimiz yana. Ikkinchi qavatning лестница sidan ham foydalanib turibdi, yana bolalarni ajoyib bunday bemalol sig'adi ekan коляска lari, пылесос lar ham, коляска lar ham shu yerda sig'ib turibdi. Топливный mexanizmlar shu yerda joylashgan ekan. Xullas, uzun koridor, koridorning orqa tomoni bog' tomoni, bu yana chiqib ketolmishki. Chap tomonda bunda ayollar mehmonxonamiz joylashgan ekan. Bu mehmonxonamizdan необычный o'tilgan. Xullas, hatto kombinatsiyasi o'tilgan ekan. Освещения larimiz, xullas, obunachilar, gap bo'lishi mumkin. Ikkita oynasi tashqariga qaragan. Yana chiroyli pardalar. Xullas, joy so'zlashib o'tiraverasan, gap bo'lishi mumkin emas. Televizor zonamiz berimiz yana chapda, o'ngimda yana yaxshisidan освещение qo'yilib o'tilgan. Endi ostona oshxonani kuzatib o'tsak, ina oshxonamiz. Bemalol foydalansa bo'ladi. Bu yerimizda chap tomonda ovqatlanish uchun уголок imiz, stolimiz, bu yerda ham taom pishirish uchun katta hajmdan qo'yilgan kulerimiz, avtomatlar bu yerda qo'yilib o'tilgan. Televizorimiz bu yerga qo'yilib o'tiladi. Ikki kamerali холодильник Zifler firmaniki. Bu yerimizda chiroyli etib кухня larimiz tutilgan ekan. Мраморный doshimiz, ko'rishlaring, bilgan biladi. Ferro firmaniki havo tozalovchi gaz plitamiz Zifler firmaniki. Endi obunachilarimiz. Bu joyimizni bu pir shaklida o'ng tarafidan bog'ina ega двухконтурный котёл imiz. Yana Alfer, xullas, o'zini Wi-Fi tizimini ega. Bu ham laminat pol, oyoq telarimiz. Bu yerni oynasi bog' tomonga qaragan, radiatorlarimiz, pardalarimiz bor. Atachento липка emas, липка ekan bu, po'kak emas ekan. Buni aytib o'tiray. Po'kak arzon, липка qimmat edi. Necha desangiz ham mayli bosdi. Bu tomon chiqadigan eshigimiz. Endi ikkinchi qavatni tomosha qilsangiz. Hozirgi trend daraxtli liboslarimiz yana. Eshiklarimiz yana oynali, menimcha bu 1 metr или 95 bo'lishi kerak bu. Endi birinchi qavatda chap tomonda ayollar mehmonxonasi, bu erkaklar mehmonxonasi bo'lsa, спальня larimiz ikkinchi qavatda joylashgan, obunachilar. Oynalarimiz har doimgidek o'zlaringizni milliy mahsuloti Akva. Bu mana chiroylisidan, dum yaltiroqlisidan chiroylisi Yusuf ustamiz. Bismillah deb endi ikkinchi qavatni обзор qilsak. Quyilgan, ustuna MDF chiroyli tutilgan ekan. Xullas, endi necha xona borligini kuzatib o'tsak, nafasni rostlab, astanga qo'lish bilan ham MDF. Endi zalimiz ustida zal joylashgan ekan. Konditsioner Avlon firmaniki. Katta hajmli berimizda спальный garnitura desak ham bo'ladi endi. Berimizda освещение lar qo'yilib o'tilgan. Berimizda yana chiroyli daraxtli turmamiz, shkafimiz bor. O'zini санузел lariga ega, раковина, unitaz, vanna, berimizda nijoykada yana joy ko'taradi. Endi massajning xilli desak ham bo'ladi endi, tuzib bersa funksiyalarini. Xullas, ugul vannamiz. Kafel bo'lgan, berimizda потолок ham otasi yuntur deb olamiz. Menniki narsa натяжной ishlarimiz. Birinchi qavatda boshqachalik, bu MDF ekan. Eng yoqadi o'sha qo'l mehnati chiroyli chizilgan ekan. Xullas. Endi bu kattalar санузел desak ham, bu yerda раковина, unitazimiz, vannamiz bor ekan burasida. Eshiklarimiz yana 70lik MDF eshiklar qo'yilgan. Endi спальня miz. Спальня da chap tomon shkafimiz, yaxshisidan ruchkalar qo'yilgan, og'ir ina oynalar tashqariga qaragan, berimiz turmamiz, tomchilar belgilatilgan. Fotoğraflansa notojurlar silarlatib qo'yilgan ekan. Bu yerdan потолок lar ledlari yonar ekan. Endi bitta спальня bu yerda. Bu yerda mehmonxonamiz. Общий shunda 6 xonadan iborat ekan. Pardalarimiz Atacento deganlar, benim televizor zonamiz. Xullas, ustam menimcha bir 3-4 oy yurgan deb edi. Biroz mehnat etilgan ekan to'g'risida. Endi bu xonamiz yana deski спальня розовый цвет tanlab ekan. Bu yerda yana o'zini ajoyibından stoli, tomuchkalari, bir adala спальня shkafi bor ekan. Bu chiroyli o'zini tanlangan. Hammamizga shu xonada Alloh nasib qilsin. Ilm bundan ham yaxshisini nasib qilsin. Allohimizga oson deydi-ku. Xullas, ikkinchi qavatda bitta спальня, ikkita nari tomon ham ikkita спальня. Xullas, 6 xonadan iborat ekan. Lokatsiyalarni obunachilarimiz qo'llanganchalar aytib o'tamiz yana. Sputnik, Sputnik, xullas, 2 qavatli hovli jihozlarini sotib chiqdi ekan. Narxi hozirgi kunda 165 ming dollar. Berimizda topli pol ham ega, radiatorlarimiz ham bor. Kim qiziq bo'lsa, har doimgidek ishlab turgan nomer istaman 88 510 30 Doniyorbek aloqa chiqarsa, bemalol o'zi kelib, o'zi savdolashtirib beraveradi. Barter variantlar ham bor, dom bo'lsa barter qilsa ham bo'laveradi obunachilarimiz. Esa kimdan kim kanalimiz yangi bo'lsa, obuna bo'linglar, obuna bo'lib qo'yasizlar bizda. Sog' bo'linglar, boy bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Esa reklama xizmatlari har doimgidek reklama xizmatlari pulli, o'zlaringiz faqat shaharning ichi bo'lsa pulli, rayonlari bo'lsa narxi yana ham qimmatlaydi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.